Hamma arxitektorlarda stol kitobi bo'ladigan uchta kitob. Нойферт, естественно. Neufert. Любой arxitektor endi Noifertni Да. anaqa bo'lishi kerak. "Атлант расправил плечи" degan kitob bor. "Нью-Йорк сошел с ума" degan kitob bor. O'ta shu Manhattan, Nyu York bo'yicha, shaharsozlik bo'yicha o'ta ko'p narsa aytilgan. Yangi yilni kitoblarini maza qilib o'qiganman. Yangi yilda stilida yozilgan kitoblardan bittasi William Whiteni ijtimoiy huquqlar bo'yicha kitob bor. U ham juda qiziqarli. Yangi yil bor, masalan, "Город для людей", bu Klassika. Да, klassika bo'lib ketgan. Urbanistika haqida o'qish kerak, chunki urbanistika haqida hozir kitoblar ko'p chiqqan. Климатическая архитектура, пассивная архитектура haqida o'qish kerak. Tarix haqida kitoblarni o'qish kerak, juda muhim narsa тоже. Tarixni tushunish kerak. Har bitta regionni boshqa regionlarga связь lari bor, влияние si bor, uni to'g'ri tushunish kerak, uni bilish kerak.